Senin vakti var mı? Şunu dinliyorum gel. Öldü. Koy ama. Senin nosuna 4'te 5 taktın. İçtin mi? Senin geldiler. Nosunu koy orada. Silgi okuyamam ben yokken şöyle. Durum maydini çıkar ama. Sen gayetli yaptın da koyu var değil yap. Ne de kayıp için yürümeyi de içiyor. Yana bir martın tutarsan. Şimdi mi? Ushbu haqoratli so'zlar joriy yilning 3-may kuni Surxondaryo viloyati Termiz shahrida o'z xizmat vazifasini bajarayotgan yo'l patrul xizmati xodimiga nisbatan aytilmoqda. Gap shundaki, xodim Labo rusumli yuk avtomashinasini boshqarib kelgan haydovchining tegishli hujjatlari bo'lmaganligi sababli belgilangan tartibda bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirgan. Haydovchi yaqin qarindoshlarga xabar bergan va ular darhol yetib kelib, yo'l patrul xizmati xodimlaridan avtomashinani chora ko'rmay jarima maydonidan chiqarib berishlarini iltimos qilishgan. Saftor To'rayev buning iloji yo'qligini, bu xatti-harakati xizmat intizomi qolaversa qonunga xilof ekanligini takror-takror tushuntirib, ularning iltimosini rad etgach, niyati amalga oshmagan haydovchi va uning yaqin qarindoshlari xodimlarning xizmat faoliyatiga to'sqinlik qilishga uringan. Oradan biroz vaqt o'tib, xodimning xizmat olib borayotgan joyiga kelib, Labo avtomashinasi haydovchisining o'g'liman deya o'zini tanishtirgan fuqaro Saftor To'rayevni jamoat joyida kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qilib, nosamimiy munosabatda bo'ladi. Shundan so'ng xodimning bildirgisiga asosan Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasi tomonidan fuqaro Xalilov Otabekka nisbatan hujjatlar rasmiylashtirilib, qonuniy to'xtamga kelishlik uchun jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudiga taqdim etiladi. Sudning qaroriga ko'ra, huquqbuzar Xalilov ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etgan deb topilib, unga nisbatan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Xulosa o'rinda fuqarolardan qonunlarga itoat etib, davlat hokimiyat vakillarining qonuniy xizmat faoliyatiga to'sqinlik qilmasliklarini tavsiya etamiz.